Assalomu alaykum aziz qadrdonlar, hurmatli vatandoshlarimiz. Mening YouTube telekanalining doimiy muxlislari. Tongingiz xayrli bo'lsin. Erta tongdan sizga yaxshi kayfiyat tilab, omonomon dastur ijodkorlari asosiy izlanishda, harakatda va bugungi kuningiz ham, bugungi tongingiz ham maroqli o'tishiga, maroqli boshlanishiga chin ko'ngildan istakdoshmiz. Bugun ikki muhim kunni guvohi bo'lyapmiz. Demak, bu xalqaro shifokorlar kuni hamda xalqaro arxitektorlar kuni. Har ikkala soha vakillari hammamiz uchun kerak bo'lgan soha yo'nalish vakillari hisoblanishadi. Baxtimizga hamisha sog' bo'lsin. Bu ikki yo'nalishda faoliyat yuritayotgan yurtdoshlarimizni kasb bayramlari bilan, kasb bayramlari kuni bilan chin dildan tabriklaymiz. Albatta, tabriklaymiz. Biz ham assalomu alaykum azizlar, hurmatli teletomoshabinlar. Tong muborak bo'lsin. Yashayapmiz, nafas olyapmiz, demak tirikmiz. Tirik inson nima qiladi? Yaxshilik qilishga urinadi. Yaxshilik qilishga, yaxshi gaplar gapirishga ulgurib qoling. Ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Optimist doim yashil chiroqni ko'radi. Pessimist esa doim qizil chiroqni. Donolar esa ranglarga ahamiyat bermaydi. Shunday ekan, hayotingizda sodir bo'layotgan rang-baranglikka donolarcha yo'l tuting. Biz esa mana shunday yaxshi kayfiyatda omon-omon dasturini boshlaymiz. Shu gaplarni eshitib bir narsani xotirladim. Demak, Chehrona tirbandlikka tushmagan bugun. Faqat yashilni ko'rib kelgan. Faqat sitobor yashil yongan. Hayotingizda har doim shu yashil chiroq hamrohingiz bo'lsin. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Omon-omon ko'rsatuv muxlislari bormisiz? Omonmisiz? 7 oktyabr sanasi haftaning dushanba tongida didorlashyapmiz va kecha mazza qilib hordiq chiqargan bo'lsangiz, bugun ishga, o'qishga yoki turli yumushlar bilan ko'chaga otlanayotgan bo'lsangiz, oq yo'l tilaymiz. Kim nima ish qildi kecha? Qanaqa ishlar bilan shug'ullandinglar? O'zingizdan gapiring. Dam oldinglarmi? Kecha nima nazarda tutyapsiz? Men oilaviy hordiq chiqarish uchun botanika bog'iga bordim. Oh, kuz. Soat nechida? Soat 11 da. Ko'rishib qolmadinglarmi mabodo? Men botanikaning yonidagi hayvonot bog'iga bordim. Aa. Kecha endi katta demaydi. O'zi shanba va yakshanba kunlarini ota-onalarga aytmoqchi edim, farzandlarga bag'ishlagan kun qilish kerak. Lekin ba'zida biz kelinlar, ayollar nima qilamiz? Uyni tozalaydigan kun. Biz dam olmaymiz, o'sha kuni ham uylarni tozalashga urinamiz, hamyoni chiroyli ovqatlar tayyorlashga urinamiz. Buni ham qilish kerak. Lekin eng asosiysi farzandlarga e'tibor berish kerak. Ular unib o'sadigan vaqtda, mana hozir havo yaxshi paytda aylanib, ular bilan sayr qilsangiz xotirasida qoladi. Va havo juda ham toza, albatta. Botanika bog'ida ham hayvonot bog'ida daraxtlar ko'p va mazza qilib o'ylab o'zingizni tahlil qilib, hayotingizni xotirlaydigan holat bo'ladi o'sha joyga borsangiz. Agar o'zingiz borsangiz. Yo'q, oilaviy bo'lsangiz ham bo'ladi. Er-xotin gaplasha olmaydi. Esingdami shunaqa bo'ladi deydi, keyin esingdami shunaqa bo'ladi deysiz. Hisob kitob qolish uchun imkoniyat bo'ladi. Biz o'tgan haftani bu ko'rinishda o'tkazgan edik. Afsuski, menda kechagi yakshanba ish bilan o'tdi. Endi ba'zi holatlarda shunday bo'lib turadi. Sizda har doim ish, ertalab tursangiz ham ish, kechqurun ham ish. Mayli, erkak kishi ayolingiz sabr bersin. Amma jonim aytadilar, erkak kishini ishlagani yaxshi bolam deydilar. Hamma qarindoshingizni reklamasiga qaynonasi. Erkak kishini uyda bo'lmagani ma'qul bolam. Shirin-shirin ovqatlarni qilib qo'ydi, kechqurun bemalol kelganda chiroyli o'tirasiz. Qulab kelganda sana bersang bo'ldi deydilar. Hisob kitobni joyida qildi inshaalloh. Ular bizni ko'ryaptilarmi? Albatta, amma jonim bizning eng sevimli muxlisamiz. Orzugul aya, amma jonim yoshlari ulug' bo'lsin. Salomlarni yo'llab qo'yamiz. Xayrli tong va shu o'rinda bizni tomosha qilayotgan barcha aziz qadrdonlarimiz, hurmatli teletomoshabinlarimiz, mehr muhabbatli salomlarimiz sizga bo'lsin. Agarda sizda ham salom va tabriklar bo'lsa, bugun dastur davomida Telegram manzilimiz orqali taqdim etishingiz mumkin. Biz esa ularni albatta o'qib eshittirishga, o'z egalariga yetkazishga harakat qilamiz. Va bugun ham albatta sovg'alarni o'z egasiga topshiramiz. Faroq bo'ling, bizni kuzatishda davom eting. Albatta sovg'alarimiz studiyada turibdi, telefon, televizor yoki 50 million so'm mukofoti sizni kutib turibdi va bugun ham albatta sovg'a o'z egasiga topshiriladi. Bir necha daqiqadan so'ng o'ynaymiz. Siz g'olib bo'lishingiz mumkin, faol bo'lishingizni, bizni tomosha qilishingizni kutib qolamiz. Albatta, albatta. Qarshi bo'lmasanglar, dasturimizdan ajoyib qo'shiq bilan davom ettirsak. Chehrona, navbat sizga. Yo'q, ashula emas, qo'shiq etmang. E'lon qilsangiz bo'ldi. Siz hozir aytib qo'ysangiz, uxlatib qo'yasiz. Voy, sal qoldi, ya. Sal aytvoradiz. Ishib ketishlarga sal qoldi. O'zim har joyda mana maqom kuylab yashingiz sal qoldi, ya. Sizdan chiqadi lekin. Bugun studiyamizga bir-biridan bir chiroyli, jozibali, aqlli bir mehmonlarimiz kelishadi. Bir kelgan, u qizni juda ham yaxshi ko'raman. Ko'pchilikni qalbidan nima joy oladigan bir aqlli, odobli qizimiz, umidli yosh xonandalardan Farangiz Jalolova kelganlar. Marhamat, Farangiz, sahnamiz siz uchun.
Afarin. Assalomu alaykum. Farangiz, xush kelibsiz. Jarangdor ovoz sohibasi Farangiz Jalolova, marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Tong muborak bo'lsa, marhamat. O'tiring, o'tiring, o'tiring. Yaxshi keldingizmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Tong xayrli bo'lsin. Erta tongdan biz ko'p san'atkorlarni ba'zan qiynab qo'yamiz. Uyqudan voz kechishingizga to'g'ri keldimi? To'g'ri desam, men uzoqdan kelaman, Chirchiqdan kelaman. Shuning uchun yana ham ertaroq uyg'onish kerak. Charimda turdim. Uxlamadim. Qarang, uxlamadim deng. Uxlamadim. Mana uzoqdan kelasiz, juda ham vaqtli yo'lga chiqqasiz. Qo'rqmadingizmi qorong'ida? Qo'rqdim. O'zi qo'rquv bo'ladi. Ilojim yo'q. Yetib kelish kerak. Kelish kerak. Bu san'atkorlarni rejimi bo'lmaydi deydi-ku. Kun tartibi bo'ladi. Albatta. Tongda sport bilan shug'ullanib turasizmi? Yo'q. Shug'ullanmaysiz. Chunki vaqtim bo'lmaydi. 3 yarimda turishi o'zi sportda, chaqroni. Yo'q. Nima vaqtingiz bo'lmaydi? Ko'p ish qilasizmi ertalabdan? Juda ham. Masalan, ertalabdan nima bor ish? Chunki kechqurun kelaman, shuning uchun uxlash kerak edi. Endi ertalab turgandan so'ng demoqchi Jahon badan tarbiyami yoki qanaqa? To'g'ri, nima qilaman aldab? Ko'ngil uchunmi? Harakat qo'ymaysiz. Mana o'zimni singlim. To'g'ri so'z, to'g'risini gapiradi. Sport bo'lsa sport, sport bo'lmasa sport. Ammangizdan o'tgan bu ham. Ammamdan o'tgan. Farangiz, ovozingiz juda ham chiroyli, juda ham yoqimli va shu bilan birga nima deydi, anu uchqun ovoz. Yuraklarni teshib o'tadi. Lekin sizni izohlarda ham o'qidim. Sizni ovozingizni Munisa Rizayevaga taqlid qiladi deb ham yozishibdi. O'zingiz qanaqa fikrdasiz? Rostdan taqlid bormi? O'ylashim bo'yicha endi barvam timbralni jihati o'xshashi mumkin, chunki meni ovozim yo'g'on i drayvov ovoz bo'lganligi uchun Munisa Rizayeva ham shu yo'lda kuylaydilar. Shuning uchun o'xshatish. Yo'nalish bitta bo'lgani uchun. Yo'nalish emas, qanaqa? Yo'nalish emas. Ovoz tembri. Tembri. Kimdirki mayin bo'ladi, kimdirki nima desammikin? Yosh bo'ladi, beg'ubor ovozli bo'ladi. Bizaniki alta ovozingiz. Ha, yo'g'on. Ovozida bolta bor. Borgan joyini chopib oladi. Ovoz guruhiga ko'ra adashmasam alt, to'g'rimi? Voy, sizlar nima bu musiqa darsida bizlar? Yo'q, hammalar bilagansizlar. Yo'q, endi meniki xalqchil, bolta. Mana ketmon bo'lib chiqyapti-da. Mana siz professional jihatdan yondashdingiz. Voy, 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 qarang, yuzlaringizda tabassum ko'rsatib, erta tongda yaxshi. Tabassum har doim bor yuzda. Altga bog'liq emas tabassum. Yo'q, yaxshi gap yaxshi, to'g'rimi? Amin bo'lgizmi? Qarangiz, insonlarga bari yaxshi munosabatda bo'lish gapingiz bo'ldimi? Yo'q, gapirdim. Yaxshi munosabatda bo'lish, yaxshi fikrlarni qabul qilish bu juda ham mazza. Yomon fikrlarni qabul qilish chi, negativlarni? To'g'risini aytsam, yomon negativ fikrlar bo'lsa ham, men ularni ham qabul qilaman. Ko'p negativ kommentariyalarni ham o'qiganimda ko'p negativ fikrlar ham bo'lgan. Lekin men u narsaga ahamiyat bermayman, chunki har bir insonga yoqish iloji yo'q. Va shart ham emas. Va shart ham emas, to'g'ri. Sizni tinglaydigan, sizni o'zingizni yoqtiradigan muxlislaringiz bo'ladi. Hammaning o'ziga yarasha yo'nalishi bor. Shuning uchun meni yo'nalishim kimdirligi yoqsa, ular meni ko'proq tinglaydi. Kimdirligi milliy yo'nalishi yoqsa, maqom yoqsa, ular maqomchilarni ko'proq tinglaydi. Shuning uchun men hech qachon xafa bo'lmayman. Onam ham har safar aytadi, kommentariya yomon negativ kommentariya bo'lsa, demak sen yana o'sasan, o'syapsan va o'sishga bu yana ustingdan bir motivatsiya bo'ladi deb aytdim. Mana shu negativ fikrlarni sizga taqdim etgan insonlarni va yana xuddi shu kabi fikrlarni kelishini to'xtatish maqsadida bloklash holatlari sizda bo'ladimi yoki yo'q? Yo'q. Ular davom etishadi, demak. Endi juda ko'p negativ ham bo'lmaydi o'zi aslida. To'g'ri desam, Instagram tarmoqlarini uncha-muncha tushunmayman-da, ya'ni bloklash uchun emas, spam. Shunaqa qizlar nima narsalarni unchalikni tushunmayman. Men просто qo'yaman. Bo'ldi, gapiraman. Like qutaman, deng. Boshqa narsa kutmayman. Hozir ko'pchilik baribir qanday baxtlisizlar, tushunmaganingiz bilan. Hech qachon tushunmay. Farangizni yaqinroq bilishni xohlayapman. Qayerda tahsil olgan, nima qilgan? Chunki Omonomonda yanglishmasam birinchi marotaba mehmon bo'lishingizda, albatta. Va bu borada bizning muxlislarimiz ozgina siz haqingizda ma'lumot olishni xohlashadi baribir. Men bilaman, diplomlari bor. Farangizni yaxshi joyda tahsil olganlar. Lekin bilib qo'yishsin, bitta maktab qo'ying, o'zingizni maqtanib qo'ying bitta. Men Chirchiq shahridagi musiqa maktabida o'qiganman boshida. Fortepiano yo'nalishiga berganman. Kim majburan olib kelgan? Yo'q, o'zi qiziqishim bo'lgan. O'zingiz borgan. Oldin uydagi oyimni kimlarini kiyib, uzun-uzun kimlarini kiyib, oyimning kashluklari bo'lardi. Shu kashluk
içidan uydagi remenni o'tqizib, endi osish kerak-ku. Remenni o'tqizib, sumka qilib osib olardim. Oyim oyoq kiyimlarini poshna baland oyoq kiyimlarini kiyib, esimda bor Ziyodani qo'shig'i bo'lardi. Shu payt konsert berganlar 2012-yil adashmasam. O'ynaganda janob qo'shig'ini bizga yaxshi bilaman. Ularni diski bo'lardi, sotib olib, DVD-ga solib, uni konsertni televizordan qo'yib, pulni olib qo'shiq aytganman. Tasavvurimda men Ziyoda bo'lganman. Keling, hozir yana bitta Ziyoda bo'ling. O'ynaganda janobni xirgoya qilib bering, eshitamiz. Bo'ladi, ertalabdan bilmayman qanaqa chiqadi, mayli. Zo'r chiqadi. O'ynaganda janon senga kelganda ayonman yon qarama shirin gaplaring otmay ay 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 o'ynaganda janon senga kelganda ayonman yon qarama shirin gaplaring otmay ay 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 hatta nostalgiya buni davom ettirish kerak Shahrona yana bitta qo'shiq sahnada eshitaylik Yani zor joyda tugab qoldi xirgoya. Eyfariya qo'shig'ini ijro qilgan ekansiz. Yaxshi, meni ilhomim kelib ketdi. Eyfariya ham keldi shuni. Qani ilhomlantiraylik unda sizni. Davay. Keling, eshitamiz, maza qilib raqsga tushamiz. Marhamat. Marhamat farangiz. Muntazir kattik. Farin qoyil. So'zlarini tushunmasak-da, bilmasak-da, lekin siz bilan birga kuylash zo'r bo'ldi. Marhamat. Bu kabi ovozdan keyin menimcha uyg'onmagan muxlisimiz qolmadilar. Agar uyg'ongan bo'lsa, istoy xayrli bo'lsin. Hozir esa bizda mitvoylar tahririyati, undan keyin qisqa fursatli reklamamiz bor va biz tezda qaytamiz. Marhamat. Aman aman, bu aman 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 Oh oh bu aman aman Azizler bizde keyfiyat a'lo çünkü safımız kengayish arafasida Hozir biz studiyamizga yana bir aziz mehmonimizni sizga va'da qilingan ijodkorni taklif etmoqchimiz Studiyamizda iste'dodli aktrisa, teleboshlovchi, serqirra ijodkor Gulruh Pirnazarova. Marhamat! Keling Gulruh! Aman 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 Bu aman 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 Bu aman aman Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aman amanda issiq qaynoq choylar. Xayrli keldingiz. Rahmat sizga. Xayrli bo'lsin. Biz har doim Aman amanga chehrasi ochiq, samimiy, kamtarin mehmonlar taklif qilamiz. Farangiz kelgandilar. Mana endi Gulruh bilan safimiz yana kengaydi. O'zi Gulruh ismining ma'nosi gul yuzli, chehrasi ochiq, samimiy inson degan ma'noni anglatadi. Ism bilan tug'ilgan qizaloq. Kim qo'ygan ismini? Men aytishyapti. Dadam. Otangizga rahmat. Kattakon juda chiroyli ism. O'zbek san'atida gulruhlar kam, a? Kam. Yagonami? Gulruhlar kam. Tashqi hayotda ham juda kam eshitardim bu ismni. Kimdir Gulruh desa men qarayman-da. Faqat menman deb o'ylaysiz. Ha, kim boshqa bo'lsa, unaqasi bo'lmasdi-yu, deyman. Men opajonim, tug'ishgan opajonimning ismlari Gulruh. Men nima dedim? Lekin bilaman. Men boy asalarni reklama qildim. Yo, nima dedim? Onani reklama qildim. Yo, ammam, opam ham. Yo, Gulruh ismini har doim hamma to'g'ri ayta olmaydi. Bo'lganmi shunaqa? Qanaqa aytishadi? Adashib. Gulruh. Gulruh. Gulruh aytdimi? Aytishga xijolat bo'lib turgan deb Gulruhxon deyishganda. Gulruh. Endi ular yaxshi ayta olmasa o'zini aytadi. Mana shu Gulruh. O'zi u Gulruh deyapti. Deyapman deb o'ylamayapti. Gulruh chiqyapti shuning uchun. Yaxshi. Yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshi, ko'z tegmasin. Har doimgidek bizni bitta o'xshash uyg'un tarafimiz bor. Sayohat sevarlik. Albatta. Bu oxirgi paytlar Gulruhda yana ham ko'paygan. Dunyo kezib charchamayaptilar. Hali endi qaysi safardan qanday taassurotlar bilan qaytdingiz? Va endi qayerga ketmoqchisiz? Zeriksam yoki qanaqadir motivatsiyam pasayib qolsa, energiya kerak bo'lsa, sayohat qilgim keladi. Yaqinda endi kuz bo'lgani uchun men hozir oktyabr oxiri yoki noyabrda kuz atmosferasi chiroyli bo'lgan joylarni qarayapman. Yevropaga harakati? Yo'q, Yevropaga emas. Chunki yangi yilda uni rejalashtirganman. Mana shu o'zimizga yaqin bo'lgan joyga kuz
atmosferasi bo'lsa men bormoqchiman, qarab turibman. Nechta davlatga bordingiz? Bilmayman. Ko'pmi? Barakasi chiqadi. Ko'paytirib oling, aytaman sizga. Qarangiz, sizcha qayerga borgingiz keladi? Dam olishga qayerni tanlagan bo'lardingiz? Aylanishga, hordiq chiqarishga. Bunaqa joylar ko'p tanlaydigan. Misolchi, bitta davlatda ayting, guruh balki bo'lgandir. Mayli, birinchi Turkiyadan boshlay qolaylik. Turkiyadan. Ha, u Turkiya bir necha mehmon bo'lmaydilar bular, mezbonlar. Guruh joylar. Turkiyalik. Tanib qolishadimi u yerda ham? Ha, albatta. Arab, chunki u yerda rostdan ham o'zimizni millatdoshlarimiz juda ham ko'p. Tanishadi, aeroportdan boshlanadi. Ha, keyin davom. Mehmondorchilik ham bo'lganmi? Keling, yuring, mehmon qilaman. Deyshadi, lekin bormayman. Umuman bormaysiz. Yo'q, men borardim. Men borgan bo'lardim. Men borardim. Qaysi davlatdagi holatlar yoki voqealar umuman esdan chiqmaydi? Birorta voqeani eslaylik. Zo'r bo'lgan, hech qachon esimdan chiqmaydi. Ispaniyaga borganman. Ispaniyaga ham bordingizmi? Ha. 2 yil oldim borganimda jamoa bo'lib adashmasam. Jamoa bo'lib borganmiz. Metrodan chiqdik, hamyonim sumkamning ichida hamyonim bor edi. Metroda oldim jetonimni olaman deb. Keyin biz chiqdik, o'sha Kataloniyani sentriga chiqdik va kaptarlarga men don berib, rasmga tushmoqchi bo'ldim. Qarasangiz, sumkamni ochdim, hamyonim yo'q. 500 evro bor edi ichida, endi pul bilmayman. Shunaqa yomon bo'lgan. Men Parijga bormoqchi edim. Rejalarim o'zgarib ketgan. Hujjatim bo'lgan sumkam ichida. O'g'irlatganmisiz, tushib qolganmi? Men bilmayman, qaysi payt o'g'irlatganimni. Bir marta ochdim metroda. Bo'ldi. Yopdim. Va ko'p eshitganman bu kabi holatlarni. Safardagi o'sha o'g'irliklar, yo'qotishlar, ba'zan u bizning e'tiborsizligimiz sababli, ba'zan atrofdagilarning bizga hujumi sababli, lekin nima bo'lgan taqdirda ham odam bunaqa paytda xushyor bo'lishi kerak. Boshqa davlatlarga ham borganimda unaqa bo'lmagan. Men birinchi marta ko'rganman, ayniqsa o'sha Yevropa tomonlarida bu juda kuchaygan. Qachondir bo'lish kerak edi. Hozir yonimda o'tiraman, ovqatlansam ham stolimni yoniga qo'yib olaman, telefonlarimni taqilib o'tiraman. Men ham eshitgandim, aynan Parijda Eiffel minorasini shunda yonginasida shunaqa o'g'rilar juda ham ko'p tizilib turishar ekan. Aynan turistlarni kutib turishar. Yo'q, men borganimda unaqa o'g'rilar ishlamagan. Endi tushda borgan bilan o'ngda borganni farqi bor-ku, yo nega bordim Parijga? Minoran tagida. Odam bor Parij Gollandiyada de, to'g'rimi? To'g'ri aytdim. O'sha to'g'ri yo'ldasiz, davom eting. Uzoq tush ko'rishingizni taklif qilgan bo'lasiz. Uzoq tush qachon? Tug'ilgan kuningiz qachon? Bir oydan keyin sizga xarita sovg'a qilaman. Voy, nima? Chipta sovg'a qilasiz, bo'lam. Bir oydan keyin o'zingiz uchun bilib olinglar. 7-noyabr tug'ilgan kuni. Bu yerda sovg'alar, men 50 millionni berib yuborish shart emas. Uzoqqa bormang, 3 kundan keyin meniki. Oo, hozir tabriklab qo'yamiz. Sizga tabriklab qo'yamiz. Xarita sovg'a qilasizmi yoki navbatdagi chiptani kutyapsizmi? Bilmadim. Chipta bo'lsa yo'q demasiz lekin. Yo'q, chiptaga bilmadim. Yig'ilib, sekin. Hammadan yig'ib, lekin yaxshi taklif bo'ladi. Mayli, harakat qilamiz. Gulruh, o'zi tongni qanaqa qarshi olasiz? Sportmi, kofemi yoki o'ngacha uxlash, qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Vaqtli uyg'onaman, chunki o'zim ham boshqa bir kanalda, ya'ni Sevimli telekanalda tongi dasturda chiqaman. Bunga odatlanganman. Agar juda ham erkalangim kelsa, uyqum ochilsa ham yotaveraman. Lekin qahva bilan boshlayman. Uyg'otgichni necha marotaba qo'yasiz? Ko'p, juda ham ko'p. Ko'rsating hozir? Telefonim yo'q. Ana yo'da. Hali ko'rsa. O'rtada reklama bo'ladi keyin. Farqi necha daqiqadan? 1-2-3 daqiqa uxlaymiz. Farangiz sizchi? Meniki yarim-yarim soat dedik. Yarim-yarim soat. Farangiz bemalolroq. Yarim-yarim. Demak, harakatni ancha oldindan boshlagansiz. Yarim-yarim soatga qo'yaman. Endi oyimni bezovta qiladi. Oyim o'chirdi, baqiradilar. Lekin men o'chirmayman, u davom etaveradi. Keyin oyim kelib o'zi mani turg'izib, men buni qachon o'chirasan deb so'kish istamadi, keyin o'tiraman. So'kishib uyg'onmay hech qachon. Yaxshi kayfiyatda rostdan yaxshi gapirib turg'izadi. Yo'q, yaxshi so'kadilar. Yaxshi ma'noda so'kadilar balki. Lekin menimcha sizning qo'shiqlaringiz ham uyg'otgichga saqlab qo'yilganda, "Ohim, ohim" degan qo'shiq bilan uyg'onmaysiz-ku. O'sha atayin qo'yib qo'ygansiz-da? Ha, yo'q, unaqa emas. O'z telefonlarni eng yoqimsiz musiqa shu uyg'otgichning musiqasi bo'ladi yo menimcha. 15 daqiqa eshitadigan eng og'riqli ovoz qaysi? Uzoqqa qo'yib qo'yasizmi telefoningizni? Yo'q. Yoningizda turadi. Agar shu kerakli ishim bo'lsa, mana bugun meni o'ldirib qo'yishim mumkin emas, andim. Yostig'im yoniga qo'ygan edim.
Çünkü siz yastığınız yanınıza koyup, ben okulamazdan çıktım. Keçi koymaydım. Çıpçıklar geldim çünkü. Masofada sokma geldim. Anca aldın teklif geldim. Kurstaşları bilen bir gelikti. Lekin vaktleri bulma geldim. Ziyali bol yendiler o şey vaktte. 6 ay oturdu da arada. 6 ay oturdu mu? 6 aylı bollu. Anne, gördünüz mü? 6 aydan beri kütemiz. Ciyem dediğiniz, uzun Gülruhxon cüde en yakışı kız deyişerdi. Yakışı duganı. Kız mı en yakışı kız deyişerdi? Ve institut vaktiden bileme, lekin hakikatte yakışı. Hem terbiye, hem adeniyat, hem okuş, her taraf hemen aldın. Açık, daim samimiyiz. Hatta ki şu duganaçilik neyim, cüneyim cahaya koyarkansız. Hatta ki en yakın duganengizini öz akengizge kelin kılgenikansız. Ha, şuna kadar. Rostan mı? Duganalar. Ooo, kaysa kurstaş, sınıfdaş? Yok, Qashqadaryo viloyatida kichkinaligimdan tanigan duganam bor edi. Bor, hoziram va uni kenaya qilganman. Endi jonim hozir. Hozir qanaqa munosabat? Munosabat qanaqa duganachilik? Hali ham sansirab gaplashamiz. Juda ham yanada yaqinlashgan. Dildorasiz. Hali san dildor bo'lar ekan-da, demak. Ha, tur, ovqat qilib ber, qaramam men. O'zing qil, o'rgandim. Dildoraxon, sizga sabr. Shuncha qiynalib kelgan edingiz uyingizdan. Ana endi yana qiyinchiliklar uchun sizga Gulruh. Yo'q, bunoqa yaqinlashlar sababli har doim ham bo'lmaydi. Lekin dildora aksincha qadriga yetish kerak. Rahmat ekan, rahmat. Dugonasi kelin bo'lsa ham ajoyib bo'lsa kerak, boshqacha bo'lsa kerak. Munosabat baribir yaqin bo'ladi. O'sha akangiz bilan ham yaqin bo'lishga bu juda ham yaxshida, oilaviy. Ham oilangiz yaxshi ko'radi xuddi farzandidek. Juda tez chiqib ketdi shuning uchun ham. Ta'siri bordi. Onam mendan ko'ra ko'proq o'sha yangam bilan vaqtini o'tkazadi, yaxshi ko'radi. Ular har doim birga. Men eng muhimi xotirjamman. İşonchli qo'llarda. Albatta, albatta. Juda ham samimiy qizsiz. Buni ko'p bora takrorlayapman, lekin bir suhbatda eshitgan edim. Ba'zida chegara qo'yish kerak ekan degansiz-da. Qanaqadir bir dugonachilik ham ba'zida joyida bo'lish kerak ekan degansiz. Qanaqadir yaqin yo'latish ham ba'zida xato degansiz. Nimadir bo'lganmi? Yo'q, hech narsa bo'lmagan. Agar nimadir bo'lgan bo'lsa ham, men voy, mana shunday bo'lgan deb. Chiqaring, nimadir toping hozir. Biz unaqa javob qabul qilmaymiz. Nimadir chiqarishingiz kerak. Yo'q, hech qanaqa yomon munosabat bo'lmagan. Balki men uni yomonlik deb qabul qilmagandirman. Agar men yaqin olgan insonim menga nisbatan qanaqadir yomon munosabatda bo'lsa va menga parvot qilsa deydi-ku, men unga nisbatan o'zgaraman albatta. Albatta chegaram bo'ladi, shunga qarab muomala qilaman. Lekin qanaqadir yomon qalbimni og'ritadigan vaziyat bo'lmagan. Chunki do'stlikda ham, dugonachilikda, o'rtoq tanishda, ishda, hamma narsada masofa bo'lganmi? Chegara bo'ladi. Chegara bo'lmaydigandek bo'ladi, lekin chegara bo'ladi. Bo'ladi baribir. Shunaqa narsa o'zingiz bilsangiz bo'ldi. Shunaqa qo'ydim. Yangi do'stni tez orttirasizmi? Yo'q. Juda ham hamma bilan tez chiqib ketaman, lekin hech qachon o'zimniki qolishga shoshilmayman. Zo'r vaqt keladi. Javob menimcha hammani qanoatlantirdi. Hozir bizda reklama, reklama tomosha qilamiz, keyin birgalashib o'yin o'ynaymiz. Mana shu yostiqni bittasini tikib berishlik kerak bo'ladi. Hozir. Boshqa o'ynaymiz. Bu omon omon omon. Na na ey bu omon omon omon. Na na bu omon omon omon. Azizlar, biz yana efirdamiz. Siz omon-omon ko'rsatuvni tomosha qilyapsiz va boya aytib o'tganimizdek, hozir mehmonlarimiz mana shu yostiqni tikishadi. Tikishadi. Yostiq. Qo'lingizdan keladimi? Deb boshlaysiz. Ipaklari. O'zi keladimi? Tikuvchilik. Keladi. Yaxshimi? Endi tikuvchilik emas, oddiy tikishi bilan. O'zi men tikib olib kelganman. Albatta bu hazil edi. Albatta hazil, sinab oldik. Ha, qo'llardan kelar ekan. O'yinni ozgina o'zgartiramiz, masalani qiynamaymiz. Hozir mana shu qog'ozlarga, qog'ozlarda so'zlar yozilgan, bitta so'z yoki ikkita so'z. O'sha so'zni qatnashtirib o'qiysiz va o'zingiz haqingizda o'sha so'z qatnashgan yoki o'sha jarayon qatnashgan qaysidir hech kim bilmagan faktni, ma'lumotni aytishingiz kerak bo'ladi. Hech kim bilmagan. Hech kim bilmagan. G'alatmas. Yo'qmi? O'sha sirlarni ozgina ochamiz qolganlarga. Xo'sh. Chunki o'sha so'zlar bilan bog'liq. Shunaqa. Gulruh, marhamat, boshlang. Yoningizda turibdi. Qani? Bittasini tanlaymiz va qog'ozni ko'rsatamiz. So'z qaysi so'z? Toy. Joyi, joyi keldi ana. Xo'sh. Nima xo'sh? Bu bilan bog'liq, siz bilan bog'liq bo'lgan ma'lumot.
Toy va gulroq. Bilmadim, xudo xohlasa. Nasib qilgan kun. Biz qachon to'y demadik-ku. To'y bilan bog'liq nima deb? Yo, bo'ldi, tushundik. O'zingiz ham tushundingiz. Demak, yaqin kunlarda Gulruhdan taklifnoma kutib qolamiz. Yaqinmi shunaqa? Yo'q. Shunaqa emas bir. Shoshilmanglar, shoshilmanglar. To'y bilan bog'liq nimadir voqea aytishim kerak. To'y va Gulruh. Ularni bog'lab turadigan bitta ma'lumot aytishingiz kerak. Men to'yga chiqadigan boshlovchiman. Lekin birinchi faktam yaxshi edi. Meni ichimdagi gap edi u. Qachon degan savolni bergim kelmayotgan edi, lekin javob keldilar. Qachondir bo'ladi, xudo xolasa yaqin yillarda. Endi kimni kutyapti? Siz kimnidir kutyapsizmi? Alkimyogar kitobida yozilgan, sen izlayotgan narsalar seni ham izlayapti. Men izlayotgan odam meni ham izlayapti, xudo xohlasa. Hali uchrashmadinglar? Balki uchrashgandir, men bilmagandir men u inson, mana insonimligini. Nasib qilganda. Yaxshi, demak yetarli javob oldik. Farangiz marhamat, tanlang. Yomon odat. Yomon odat va farangiz. Yomon odatim yo'q. Men yomon odatim hech ishim bitmasligi. Masalan, soat 8 da ishga borishim kerak bo'lsa, men soat 6 dan 55 dan tura olaman. İçim hiç bilmiyordu. Aylanuram. Yakşam oyun bu. Oyun benim çoğuyum tellerde. Ne demek aylanurası değil mi? İçim bitmiydi. O zaman çünmüyüm ben. Barbar keçikem ben. Barbar keçikem 8-20 kere borum. Okulçularım telefonu kalırdı. Ustaz kevası mıydı? Hı hı kevam vardı diyeyim ben. İlacım yok. Geçen ezgi hazırı yani. Çünkü yaşlıgımda, balaligimde, anıcağın okuduğuyla bir gike terdimde. Yitti de tursak hem barbar keçikem borardık. Undakiyam 8da uyg'onsak ham baribir 5 daqiqa ozgina nari bori boradi. Chunki onajonimda kechikish shunaqa yomon odatlari bor. Bu menga taalluqli emas. U kechangizda yozilgan. Shuning uchun men uxlamadim. Bo'tdi kech qolmaydi. Rahmat. Buyruq mas'uliyatli. Shu bilan birga mas'uliyatli. Qani navbatdagisi. Qaltis so'z chiqsin bitta. Qaltis so'z va ha. Laqab. Hayotingiz davomida laqab bo'lganmi? Sizni nima deb chaqirishgan? Nima laqabingiz bo'lgan? Yo'q, unaqa laqabim bo'lmagan lekin. Institutda ham. Yo, yaxshi nom bilan ham Bahoroymi bo'lgan-ku. Bu unaqa narsa aytishadi. Bahoroymi. Misol uchun Gulruh ismim bo'lsa, Guli, Gulli, mashaqa. Yigitlar bolalikda ham hech qanaqa laqab bo'lmagan. Laqab qo'yishmaydi. Dadam Gulli deb chaqiradilar, onam Guli deb chaqiradilar. Gulli. Gulli. Ukam hech qachon ismimni aytmaydi, opa deydi. Gulruh opa deganim hech qachon eshitmagan. Ayting iltimos. Bayram bo'lar ekanda eshitgan kuni. Ayt. Qarangiz, sizchi laqabingiz bormi? Bor. Nima? Ko'p har xil chaqirishadi meni. Firka deyishadi, Giza deyishadi. Firka. Nimaga unaqa? Bilmayman. Qarangiz, siz qattir firka deyishadi. Giza deyishadi. Nega Giza? Qarangiz, endi oxirgi yetilganiga chiroyli Giza deyishadi. Ming bo'lakka bo'lib, dunyosini eng yoqmaydigani meni chaqirishi Fara deb chaqirishi meni asablarimni. Endi aytmoqchimda, Fara desa bo'ladi demoqchimda, yaxshi yoqmasa. Fara nega yoqmaydi? Bilmayman, menga qo'pol eshitiladi. Erkakcha qisqartmasin bo'lsa. Mashinani Farasi deb o'ylaylar. Shunaqa o'ylayman. Shunga ko'pchilik menga Fara deb chaqirishganim aytaman, iltimos, men unaqa chaqirmanglar deb, chunki yoqmaydi o'zimga. Yaxshi. Lekin Firka yoki Giza deb chaqirsa o'xir. Yo, Farangiz deysan, o'z ismi chiroyli baribir. Qani? Mana yana. Qani? Farangiz. Uzr. Farangiz o'tib ketdimi? Uzr. Oshxona. Oshxona va Farangiz. Ularni nima bog'lab turadi? Ular yaqin orada uchrashishdimi? Uchrashishadi. Uchrashdi. Oshxonaga bog'liq narsa aytsam bo'ladimi? Endi oshxonada osh yeyish yoqmaydi menga. Oshchi juda ham yomon. Osh qilishchi. Oshni yomon ko'rasiz. Bilmayman. Yeyman, salat bo'lsa yeyman. Salati bo'lsa. Salat bilan yeysiz. Lekin salatsiz yeyman. Keyin qo'y go'shti bilan qilganini umuman yeyolmayman. Mol go'shti bilan. Oshxonada yeyolmaysiz, mehmonxonada yeyolasiz. Umuman yeyolmayman. Anundan boradi, noqotlari, ular menga o'xshaydi. O'zgarlaysizmi? Tayyorlayman, lekin yeyman. Yemaysiz. Yo, yeyman. Mazza qilib yeyman. Yeysizmi, yemaysizmi? Yo, yeyman. Qornim och bo'lganda qattiq yeysiz, qorningiz och bo'lganda. Bilmaysiz, hamma eng sevimli ovqatim osh deydi-ku, sizni qadimda. Deyolmas ekansiz, deyman. Balki xamir ovqat yaxshi ko'raman. Xoni, manti bo'lsa. Yo, hozir faqat yeyish bilan bog'liq bo'lib qoldi-ku o'zimni. Osonga ko'p turasiz. Yo, yaxshi. Tayyorlab turasiz. Kecha ovqat qildim. Kecha. Makaron. Uyda bayram. Yo'q, kecha jonim o'zlari qolishdi, tog'imlarnikiga bordim, kakras ovqat qildim. Ovqat yo'q ekan. Yaxshi. Yaxshi. Ovqat qilishni bilarlar, nobodoga. Marhamat. Bo'ladi. Xo'sh, uchinchisi va oxirgisi. Ko'z yosh. Ko'p yig'laysiz, to'g'rimi?
Ko'p. Nega yig'latishadimi yo yig'lagingiz kelib yig'lab olasizmi? Lekin oxirgi paytlarda juda kam yig'ladim. Hozir syomkada yig'laganimni eslay olaman. Qachon ko'z yoshlatgan? Oldin oy qo'shiq eshitsam ham yig'lab olardim. Kimdir nimadir desa ham ko'nglim bo'shashib ketardi. Bu nimalar bilan bog'liq edi? Ruhiyat bilan, insonning ruhiyati bilan bog'liq. Lekin hech kimga ko'rsatib yig'lamayman. Hatto yaqin dugonam yonida ham mana shunaqa bo'ldi deb yig'la olmayman. O'zim qolsam mazza qilib yig'lashim mumkin. Syomkada lekin. Hozirchi nima bilan bog'liq yig'lamay qo'yganingiz? Bilmayman, baxtli bo'lsam kerak. Ha, baxtli bo'ling har doim. Tushda yig'laganmisiz? Tushda. Ha. Lekin zo'r bo'ladi. Tushda yig'lash zo'r bo'ladi. Yig'lab uyg'onganman. Ha, lekin rohatlanib qolganman turganimda. Juda ham yomon bo'lgan. Endi yaxshi bo'ladi bu jarayon. Yo'q, men tushda yig'lagim kelib qoladi. Qaysidir ta'sirli voqeani ko'raman deb yig'layman. Yaxshi-ku. Lekin bir syomkada Gulruxxonga iltimos qilishgan, hozir she'r o'qiyman, siz yig'lab bering deyishgan, lekin she'r tugagandan keyin Gulruxx faqat kulgan. Yo'q. Bilmayman, bu o'sha xonandaning sizdan kulishmi bu? Yo'q, kimsidan kulmayman. Nimagadir. Nima bo'lgan o'zi? Kulib bering, yig'lab bering. Yig'lab bering deb videoga olishgan. A, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Va she'r o'qib bergan. Chet elda bo'lgan. She'rimdan keyin yig'lab berasiz, deysa Gulruxx faqat kulganlar. Kulib yig'lagan. O'zi ular hazildan aytgandilar u gapni. Sankt-Peterburgda klip syomkasi dedik, o'sha yerda edi. Hozir men she'r aytaman, siz yig'laysiz deganlar. U birinchidan yig'laydigan she'r ayta olmasdim. Bering, aytib beraman, nima bilasiz? Yo'q. Ajoyib. Farangiz, marhamat. Qani, marhamat. Tezlik bilan. Va demak oxirgisi bu. Oila. Vaqtimiz kam. Va guruhdan hozir she'r eshitamiz. Yig'latadi deganidan. Oila. Javob bera qoling. Oila haqida fakt. Aha. Oilam juda ham kichkina, oilada ikki kishimiz. Oyim va men. Это факт. Zo'r fakt lekin. Farangiz onajonlar juda ham yaxshi ko'radi. Nazokat opa juda ham yaxshi. Rahmat aytamiz. Farangizni mana shu. Farangiz uchun Nazokat opaga rahmat deymiz. Sog' bo'ling. Uningiz sog' bo'lsin. Chunki shunaqa tarbiya bergan, shunaqa madaniyatli bo'lishlariga sababchi bo'lgan onajonlari juda ham yaxshi ko'radi, qo'llab-quvvatlayotgan, yoshliklaridan ham ota bo'lib ham ona bo'lib katta qilgan baribir Nazokat opa. Sizga rahmat alohida. Kelajakda O'zbekiston xalq artisti, O'zbekiston xizmat ko'rsatgan artist unvonlarini olganlarda yonlarida turing. Rohatini ko'ring. Ruh sizga ham shu niyatlar. Chunki ota-onangiz albatta sizni juda yaxshi ko'rishadi, qo'llab-quvvatlashadi. Va yuqorida yig'latadigan she'rlar haqida gaplashdik. Chunki yig'latadigan emas, umuman yaxshi bir she'r eshitaylik Gulruxdan. Chunki biz odatlanib qolganmiz, Gulruxx deganda ko'z oldimizga she'r keladi o'z-o'zidan. Chunki ular she'riyatni yaxshi ko'radilar, muxlislarga bu yo'nalishdagi ijrolarini baham ko'rishni odat qilib bizni ham o'rgatib qo'yganlar. Muxlislar keyin xafa bo'ladi. Nimaga Gulruxdan she'r eshitmadinglar? Aybdor o'zingiz. Qani marhamat, she'r eshitamiz. Keling, jumlani davom ettirsinlar. Shunaqa qilamiz. Yo'q, yo'q, she'r o'zlaringiz. Yo'q, hamma she'rni bilasizlar. Eng yaxshi ko'rgan she'rlar. Eng yaxshi ko'rgan she'rimni aytaymi? Yo'q, o'zingiz xohlaganlarni aytsinlar hozir. Dard kelgandachi. Yo'q, payt. Dard yo'q. Qani? Malika Tafiqning she'ri, juda ham yaxshi ko'raman bu she'rni ham. Lekin ancha bo'ldi bu she'rni aytmaganimga. Hozir shuni kelinglar birgalikda xotirlaymiz. Biz ikkimiz shunchaki tanish. Nari borsa do'stmiz o'rtacha. Bir ohangda har kun hol so'rash, boshqa hech gap yo'qdir o'rtada. Ammo har gal senga tushganida ko'zlaringni yonishin uchun uchratganda ayta olmayman so'z. So'ngra dilning xonishi nechun? Menga ko'char sendagi titroq. Bu samoviy sezgi emasmi? Ayt. Sensiz o'tgan har onim firoq. O'rtamizda sevgi emasmi? Ayt. Balki meni o'ylarim yanglish, balki hech gap yo'qdir o'rtada, ammo ishonmayman. Shunchaki tanish nahot dilni shunday o'rtasa. A? Afarin. Ajoyib ijro. Juda ham chiroyli. Ayrim ismlarga to'xtalib o'tamiz, chunki vaqtimiz juda ham kam qoldi. Demakki, muxlislarimiz erta tongdan salomlar, tabriklar va yaxshi niyatlar, o'ziga xos fikrlar nomonomon chatiga taqdim etganlar. Demak, ularning ayrimlari bilan ulgurganimiz qadar tanishib o'tamiz. Marhamat, Bosxon. Assalomu alaykum, Maqsud opa yozyaptilar. Nomonomon ijodkorlari, mehmonlarni xursand bo'ldim ko'rib. Farangiz, sizga omad. Gulruxx, sizni juda ham yaxshi ko'raman, sevgili ijodkorsiz. Xo'sh, Muslimbek salom yo'llayaptilar. Saida, Xulkar, nomonomon ijodkorlari sizga salom. Mehmonlarga tashakkur. Muqaddasxon o'z raqamlarini qoldiribdilar. Farangiz, menga bog'laning, sizni to'yga taklif qilmoqchiman. Xo'sh, Yulduzxon salom yo'llayaptilar Gulistondan. Mehrinisa
Yana Nozim aka bu yerda o'z salomlarini yo'llayaptilar. Otajonlarning tug'ilgan kunlari ekan. Ismlari Dadaxon ota. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Albatta, barcha tug'ilgan kun egalarini biz ham tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Nima yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, barchasi amalga oshsin. Bizni doimiy muxlisamiz, Mehrinisa Xurramova bizni doimiy yo'qlab turadilar. Bor bo'ling, sog' bo'ling. Rustambek, Chehronaxon, Bosqon, Gulurxon, Farangiz, biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Ya, mazza qilib tomosha qilyapmiz, debdilar. Sog' bo'ling. Muqaddasxon, Shahrixonda Muqaddasxon bizni doim kuzatuvchimiz. Siz ham sog' bo'ling. Salomingizni albatta yetkazib qo'yma. Gulurxon sizga salom yo'llabdilar. Va boshlangan yangi kunlaringiz xayrli va barokatli bo'lsin debdilar Yulduzxon. Yulduzxon biz ham sizga sog' bo'ling. Bizga juda ham ko'p nomalar bor. Biz hammasini o'qishga ulgurmaymiz. Asosiysi bizga berayotgan e'tiboringizdan, e'tirofingizdan boshimiz ko'kka yetdi. Doim sog' bo'ling. Rahmat. Efirda o'qib eshittira olmasak, albatta efirdan so'ng o'qiymiz. Nomalar bilan tanishib chiqamiz. Har biringizni e'tiboringizdan juda ham xursandmiz, azizlar. Xo'sh, Gulurxdan she'r eshitdik. Ana endi Farangizdan. Sahnaga taklif qilamiz, albatta qo'shiq eshitamiz. Farangiz hammamizni o'ynatasizmi? Raqsga tushamizmi? Ha, albatta. Gulur qancha bo'ldimi o'zi o'ynamaganingizga? Yo'q. Har kuni raqs. Gulurxda ruhiyat raqsga tushib yuradi. O'zi to'yda boshuvchi bo'lganingizda ham o'ynab turasizmi chetda? Sizda shunaqa holat bormi? Yo'q. Naqa yo'qmi? Hatto ovqat ham yemaydi. Nimaga endi insonni zavqini keltirib yuboradigan qo'shiqlar bo'lishi mumkin-ku to'yda? Bo'lishi mumkin, tebranishim mumkin, lekin unaqa qilmayman. A ko'rsatuvda? Ko'rsatuvda davradan tushmayman. Davraga tushgan go'zal bo'lib. Hozirroq esizchi. Ba'zida bo'lib turadi. Endi u partnyorga ham bog'liq, qaysidir ma'noda. To'y xizmatlarida qaysi ijodkor bilan birga bo'lsangiz, uni ruhiyati qanaqa bo'lsa, u o'zini qanaqa tutsa, baribir sizga xohlaysizmi, xohlamaysizmi, yuqadi. Va hozir ham ko'ramiz. Bizning energiyamiz ketdik, demak. Marhamat, Farangiz. Energiyasi bizga yuqadi. Marhamat. Farangiz Jalolova kuylaydi. Davraga tushgan go'zal. Boqa kirgan ham o'zing yalli jonim yalli gullar tergan ham o'zing orom jonim yalli boqa kirgan ham o'zing yalli jonim yalli gullar tergan ham o'zing orom jonim yalli o'sha sevgan yorimni yalli jonim yalli kunda ko'rgan keladi orom jonim yalli o'sha sevgan yorimni yalli jonim yalli kunda ko'rgan keladi orom jonim yalli Yana davom eting derdik-ku, birozgina bizda vaqt masalasi. Juda ham chiroyli ijro bo'ldi Farangiz. Rahmat.
Ko'z tegmasin ovozingizga. Bir gap qo'shib ijro qilsak bo'lar ekan-a. Yaxshi chiqdi, barimiz. Juda ham chiroyli chiqdi. Yo'q. Nomdan qutursam-a? Avvalambor kelganingiz uchun rahmat. Xursand bo'ldik. Farangiz, Gulruh vaqt ajratib, erta tongdan nafaqat bizga, hurmatli muxlislarimizga ham yaxshi kayfiyat ulasha oldik deb o'ylayman. Ulasha oldingiz. Har doim ko'z tegmasin ijodiy parvozlar tilaymiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Taklif uchun sizlarga ham rahmat va bizni ko'rib, aynan televizorni bitta-bitta kanallarni o'tkazib, bular chiqishdi-ku deb turib to'xtatib, e'tibor bilan yuqorida ko'p ta'kidlangan so'zingiz, e'tibor bilan ko'rganingiz uchun rahmat, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sağ olun. Barcha-barchaga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sizlarga, operatorlarga, barcha-barcha omon-omon ko'rsatuvini kadr ortida turgan va mehnat qilgan insonlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Har doim kulib yuringlar, kuningiz yaxshi o'tsin. Omon-omon ko'rsatuviga omad tilayman va ko'p-ko'p chaqirib turinglar. Rahmat. Rahmat. Tashrifdan juda ham xursandman, aziz qadrdonlarimiz. Ijodlarga ulkan muvaffaqiyatlar yor bo'lsin. Biz ana shunday yaxshi niyatlar qanotida, ana shunday ezgu istaklar bilan omon-omon dasturining bu galgi soniga yakunlaymiz. Yana omon-omon tonglarda, omon-omon kunlarda omonlikda ko'rishguncha, omon bo'ling, salomat bo'ling.